Assalomu alaykum, hurmatli Ezgu Mebel kanali a'zolari. Ko'ringlar, yangi детский спальный komplektimiz chiqdi. Taglari mexanizmli, materiallari zo'r materiallardan. Quloqchalariga e'tibor beringlar. Размер i 180 ga eni 85. Kattaroq yoshdagi bolajonlarimiz uchun juda ham qulay, juda ham мягкий. Materiallarini ham yaxshi materiallardan qo'yganmiz. Taglari ochiladi. Kiyimlarni taxlash uchun joylari bor kattagina. Mexanizmlarini ham yaxshilaridan qo'yganmiz. Juda ham oson ochilib yopiladi. Ko'ringlar. Buni ko'chadagi narxi 250 dollargacha sotilayotgan ekan. Narxlariga qiziqib ko'rdik. 200 dollar, 180 dollardan ham sotishyapti, lekin bunaqa мягкий, bunaqa yumshoq emasda. Ingichka qilib ishlashib yuborgan. Bizda 150 dollarga mana shunaqa широкий qilib, zo'r qilib ishlab qo'ydik. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, soni cheklangan, atiga 9 ta bor.